Қурбонқули Бердимуҳамедов деярли 98% овоз билан Туркманистон президентлигига қайта сайланди. Мавзу тафсилотлари билан микрофон олдида мен Элмурод. 12 февраль куни Туркманистонда президент сайлови бўлиб ўтди. Марказий сайлов комиссияси маълумотларига кўра, унда сайловчиларнинг 97% ишрок этган. Сайловда президентликка амалдаги давлат раҳбари Қурбонқули Бердимуҳамедовдан ташқари yana 8 киши номзоди кўрсатилган эди. Бирок бу галги сайловда ҳам Туркманистон Марказий сайлов комиссияси маълумотига кўра, амалдаги давлат раҳбари қариб 98% овоз билан президентликка қайта сайланди. Ozodlik radiosi Turkman xizmati Ashgabaddagi maktab o'quvchilari saylovdan 2 kun oldin ovoz berish byulletenlarini Qurbonqulov Berdimuhammedov foydasiga to'ldirish ishiga jalb etilganini xabar qildi. Bu byulletenlar saylov kuni ommaviy ravishda ovoz berish qutilariga tashlangan. Turkman xizmati muxbiri Sultan Achilova saylov kuni uchastkalarga kam sonli saylovchilar kelganini aytdi. Saylovchilarim test berishinda men hech bir aktivlik ko'rmadim. Birlaniklan saylovga test bermaga kelganlar bordi. Men ovoz berish jarayonida faollikni ko'rganim yo'q. Saylov uchastkalariga juda oz odamlar keldi. Ularning aksariyati keksa va o'rta yoshdagi odamlar edi. Hamma uchastkalarda saylovchilar juda oz edi. Dedi Sultan Achilova. Qurbonqulov Bердимуҳамедов ko'p sonli oila a'zolari hamrohligida Ashgabad markazidagi saylov uchastkasida ovoz bergan. Ovoz berganidan so'ng yig'ilganlar oldida so'zlagan Bердимуҳамедов saylovda g'olib chiqqan taqdirda xalq farovonligini oshirish yo'lida xizmat qilishda davom etajagini bildirgan. Turkman rasmiylari o'tgan yili mamlakat konstitutsiyasiga o'zgartirish kiritib, davlat rahbari vakolat muddatini 5 yildan 7 yilga uzaytirgan va prezidentlikka saylanish uchun 70 yoshlik cheklovini olib tashlagandilar. Bu o'zgarishlar 59 yoshli Bердимуҳамедовga yana ko'p yillar hokimiyat tepasida qolish imkonini beradi. Bердимуҳамедов esa qonunchilikdagi bu o'zgartirishlar xalqaro ekspertlar tomonidan ko'rib chiqilganini iddao qildi. Mamlakatimizda qabul qilingan barcha qonunlar va me'yorlar masalasida biz taniqli xalqaro ekspertlarni taklif etdik va qonunlarni muhokama qildik, dedi prezident. Asl kasbi tish doktori bo'lgan Qurbonqulu Bердимуҳамедов ilk bor prezidentlikka 2006 yili saylangan. 2012 yil o'tkazilgan prezident saylovida u rasmiy ma'lumotlarga ko'ra 97% ovoz olgan. Qazilma boyliklarga boy Turkmanistonda 1991 yili mamlakat mustaqilligi e'lon qilinganidan buyon o'tkazilgan parlament yoki prezident saylovlarining birontasi xalqaro tashkilotlar tomonidan erkin va shaffof deya tan olinmagan.